com. Lamiraj brendidan bunaqa чёткий штампель ko'ylaklarimiz kelgan, ko'rishinglar mumkin. Украшения larini mana oldilari кокетка qilib ishlangan, oldilari tug'macha, mana bu украшения lari hammasi ручной Swarovski toshlar bilan, organzalar bilan unaqa judayam chiroyli qilib ishlangan. Mana yeng qismlarini ko'rishinglar mumkin, резинка. Hammasi ручной. И mana bu Swarovski toshlari umuman tushib ketmaydi. Judayam chiroyli. Mana cho'nchaklari bor. Brendlari o'zi bilan birga. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishi mumkin. Buni razmerlari aytib o'taman, videolarimizni kuzatib o'tinglar. Mana qaranglar, вообще chiroyli. Orqalarini ham ko'rsataman hozir, xudo xohlasa. Judayam chiroyli. Buni to'ylarga ham kiysanglar bo'ladi. Gap saplarga ham kiyib borsanglar bo'laveradi. Bemalol kelishinglar mumkin. Bizda O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ishlaydi, do'stlar.